Assalamu alaykum, hürmetli talebeler. Maruza derslerimizi devam ettiremiz. Bugünkü mavzuyumuz Badi Eser Tahlili deyip namlengel. Özbek filologiyasida tahlil ve talqin istilahları aniq ve tabi fanlar sohalarida ko'proq xalqaro analiz ve interpretasiya istilahları bilan ifodalarni tushunchalarini anglatish uchun qo'llanadi. Jumladan adabiyotshunoslikda tahlil ve talqin istilohlari juda keng qo'llanib, ular badiiy asarni tushunish jarayonining bir-biriga uzviy bog'liq. Hatto o'rni kelsa, bir-birini qoplab ketadigan ikkita jihatini anglatadi. Zero badiiy asarni tushunish, uning mazmun mohiyatini anglash jarayonida tahlil ve talqin amallari har vaqt birgalikda hozirdir. O'ylashimizcha aynı şu cihat mazkur amallarning birligi birgaligini izohlashga zarurat borki, bu masalaga batafsilroq to'xtalish maqsadga muvofiqdir. Avvalo tahlil analiz istilohidagi ma'no o'ziga xosligi haqida. Yaxshi ma'lumki, lug'aviy ma'noda tahlil istilohi obyekt, nafsa, hodisa jarayonini o'rganish maqsadida fikran yoki amaldan tarkibi qismlarga ajratishdan iborat amalni anglatadi. Agar analiz davomida obyektning tarkibi qismlari, ularning mohiyati, har birining butun tarkibidagi o'rni va vazifalari tasavvur qilinsa, uning tamom ziddi bo'lgan amal sintez jarayonida ilgari ajratilgan qismlar butunlikka biriktiriladi. Shu asosda obyekt haqida to'laqonli tasavvur hosil bo'ladi. Tafakkurning mantiqiy mexanizmlari sifatida analiz va sintez bilan bilish jarayonida fundamental ahamiyatga egadir. Muhim jihat shuki, garchi ular bir-biriga zid amallar bo'lsa-da, bitta tafakkur aktining o'zida bir paytda mavjud aniqrog'i fikrlash jarayoni aksar ularning o'zaro almashinib turishi tarzida kechadi. Shu jihatini e'tiborga olsak, adabiy asarga tatbiqan tahlil, analiz istilohini qo'llash nojoiz degan fikrga qo'shilib bo'lmaydi. Bu fikr tarafdorlari badiiy asarni tirik organizmga qiyos etishsa-da, uni qismlarga ajratish jonsiz tanaga aylantirishdan boshqa narsa emas degan qarashga tayanib, tahlil istilohini ma'qullamaydilar. Haqiqatda esa bu yanglish qarash. Negaki, u istilohning adabiyotshunoslikda birmuncha farqli ma'no anglatishini e'tiborga olmaslikdan kelib chiqadi. Zero, adabi asar tahlili uni mexanik tarzda qismlarga ajratish emas, aksincha ularning har birini butunning qismi bo'laroq idrok qilish, ularning qay tarzda aloqaga kirishiyu badiiy butunlikning yuzaga kelishini ko'ra olish hamdir. Ya'ni adabi tahlil asarni qismlarga ajratish va ularni butunga birlashtirish amallarining navbati bilan almashib, bosqichma-bosqich izchillikdan amalga oshirilishidan iborat aqliy jarayondir. Ayon bo'ladiki, adabiyotshunoslikda tahlil istilohi adabiy asarni o'rganish jarayonidagi analiz va sintez amallarini umumlashtirib ifodalar ekan. Shuni ham ta'kidlamoq joizki, adabiy asar tahlili mutaxassisgina amalga oshiradigan ish emas. U bilan har kim ham muayyan darajada shug'ullanadi. Zero adabiy asar tahlili ham o'qish faqat bunda mutaxassis sifatida o'qiladi. Bu xil o'qish badiiy asarni qismlarga ajratib butlash asnosida uning badiiyat hodisasi sifatidagi mavjudligini, undagi o'quvchi ongi va ruhiyatiga ta'sir qilayotgan, u yoki bu tarzda tushunilishiga asos bo'layotgan omillarni o'rganish maqsad qilinadi. Ta'kidlab o'tish joizki, xuddi tahlil bilan analiz istilohlari singari biz talqin va interpretatsiya istilohlarini ham o'zaro mutlaq sinonim sifatida ishlatamiz. Keng ma'noda talqin so'zi o'zga tomondan aytilgan gap yoxud yozilgan asar, ilmiy, falsafiy, diniy, badiiy va boshqa turdagi asarlar mazmunini anglash, uni ma'lum yaxlitlikda tushunish va tushuntirish adabiyotshunosning maqsad tushunishning o'zgina emas, tushuntirish ham deganidir. Shu ma'noda qaralsa, mumtoz adabiyotshunosligimizda umuman o'tmish ilmida talqin so'zining ma'nosi qisman sharh, tafsir atamalari bilan ham berilgan.
İsmail deganımız sababı şu ki, talqın umumi düşünce olarak, hususi düşünceler, şarh bilen tafsirini öz içine aladı. Zira zamanavi düşüncedeki talqın muayyen bilgiler orqalı kodlangan mazmunun saddara okulda. Ve bir bütünlükte kayıta yaratış deyip biledi ki, şarh ve tafsir ise onun kömakçı vasıtalarıdır. Mazkur fikrini adabiyotga tatbiq etsek, talqın badi asardaki obrazlar tilini mantıq tiliga o'girmoq, obrazlar vasıtasıyla ifodalangan mazmunni tushunish ve tushuntirmoqdir degan to'xtamga kelamiz. Yuqorida badi asarni tushunish jarayonida tahlil ve talqın amallarining har vaqt hozirligi, ular tushunish jarayonining ikki qirrasi ekani aytildi. Zero tushunish jarayonida bir tomondan asal qismlari, masalan, alohida epizodlar, personajlar, ularning turli holatlardagi xatti-harakati, gap-so'zlari va boshqalar, ularning o'zaro mazmuniy aloqalari tasavvur qilinadi. Ikkinchi tomondan, har bir qismga butun nuqtai nazardan muayyan mazmun berish talab qilinadi. Albatta, mazkur ikki amalni uddalay olish darajasi hammada bir xil emas. Biz avvalroq aytganimiz badiiy asarning turli o'quvchilar tomonidan turlicha tushunilishining asosiy sababi mana shunda. Biroq shunisi ham aniqki, o'quvchilar ongidagi minglab talqinlarni umumlashtiradigan mushtarak nuqtalar ham mavjud. Demak, konkret asar talqinlari nechog'lik turfa bo'lmasin, ularning chegaralarini belgilab beruvchi muayyan asos, yadro, javhar mavjudki, barcha talqinlar shuning atrofida voqealanadi. Bu javhar esa badiiy asarning o'zi, ijod onlaridagi badiiyat hodisasini moddiylashtirgan va o'zida imkoniyat sifatida saqlovchi badiiy matndir. Talqin o'sha imkoniyatni yuzaga chiqarish amali, bu jarayon esa tahlil asosida kechadi. Ayon bo'ldiki, badiiy asarni tushunish jarayoni obyektiv va subyektiv ibtidolardan tarkib topar ekan. Agar bu o'rinda talqin qilayotgan shaxsni subyektiv ibtido deb olsak, badiiy matn obyektiv ibtidodir. Agar talqin qiluvchi shaxs badiiy matnni yetarli darajada bilmasa, asar qismlarini, ularning o'zaro aloqalarini yetarli tasavvur qila olmasa, ya'ni fikrlashda analiz va sintez amallari oqsasa, uning talqini subyektivlik kasb etadi. Boshqa tomondan, badiiy adabiyotning obrazlar orqali fikrlashi, obrazning esa assotsiativ tafakkur mahsuli ekanini e'tiborga olsak, talqinning subyektsiz mavjud emasligi ham ayon haqiqatdir. Chunki ijodkorning assotsiativ fikrlashi mahsuli o'laroq yaratilgan va asarda aksini topgan obrazning mazmun qirralari faqat subyekt ongidagina, ya'ni uning ham assotsiativ fikrlashi asosida qayta tiklanishi mumkin bo'ladi. Aytilganlar tushunish jarayonida tahlil va talqin har vaqt hozir ekanligining yorqin dalilidir. Oddiy o'quvchidan farq qilaroq adabiyotshunos badiiy asarni talqin qilarkan tahlilga tayanadi. Uning talqini tahlil asosida yuzaga kelgani uchun ham ilmiy sanaladi. Shu ma'noda tahlil badiiy asarni tadqiqotchi sifatida o'qish va o'qish demakdir. Aytilganlardan ma'lum bo'ladiki, badiiy asar tahlilining maqsadi asarni tushunish, baholash ikkilamchi maqsad. Xo'sh, asarni tushunish deganda nima nazarda tutiladi? Adabiyotshunoslikda bu masalada ham yakdil fikrga kelinmagan. Ayrim mutaxassislar bunda asarga muallif tomonidan yuklangan mazmunni, boshqalari asarda tavsiflangan narsalardan obyektiv ibtidodan kelib chiqadigan mazmunni tushunishni nazarda tutadilar. Bu qarashlarning birinchisiga ko'ra, tushunish jarayonida tahlil amali ustuvor bo'lsa, ikkinchisida talqinning mavqei ustuvor ekanligi tayin. Birinchisi badiiy asarni uning ichki va tashqi aloqalarini birlikda olib o'rganishni kontekstual tahlil taqozo etsa, ikkinchisi asarga alohida mavjudlik sifatida qarab, uning ichki aloqalarini o'rganish, ya'ni immanent tahlil bilan cheklanadi. Mazkur qarashlarning ikkinchisi ham mutlaqlashtirib bo'lmaydi. Bu o'rinda ikkisini ham mutlaqlashtirib bo'lmaydi. Bu o'rinda oralig' mavqeini egallangani
Her iki yosundaki tahlilinin hem mavcudluğunu, ularının bir-birden közlegen maksadı ve ahmiyatı cihetten farklı ikenliğini tam olinganı doğru buladı. Badi asarını kontekstual tahlil kılıçta, onge türlü cihetlerden yondaşış mümkün ki, şu asosda bir katol tahlil metodları farklanadı. Biyografik metod badi asarını muhalifinin hayat yolu kontekstide organışını nazarda tutadı. Badiy asarda ijodkor shaxsiyati akslangani bois undagi qator o'rinlar muallif biografiyasi kontekstida yorqin anglashiladi. Shunga ko'ra biografik metod asarga muallif tomonidan yuklangan mazmunni anglashda yetakchi ahamiyat kasb etadi. Masalan, yuzaki qaraganda Abdulla Qahhorning o'g'ri va dahshat hikoyalari o'tmishdan bahs yuritadi. Qora o'tmishni shura adibi g'oyavi mavqeydan turib tasvirlaydi, xolos. Biroq ular biografik kontekstda olinsa, adib har ikki hikoyada ham ular yaratilgan davr muammolarini qamrab olgan. Atrofda kechib turgan ijtimoiy hodisalar mohiyatini anglash va o'zi anglagan haqiqatlarni ifodalashga harakat qilgani ko'rinadi. Yozuvchi o'zi bevosita ko'rgan, guvohi bo'lgan voqea hodisalar, o'zi kuzatgan hayotiy holatlar, manzaralar, turfa fe'l qo'yilgan odamlar, ularning o'zaro munosabatlari yozgan asarlarda u yoki bu yo'sinda turli maqsadlar bilan o'z aksini topadi. Ijodiy genetik metod biografik metodga yaqin va u bilan birgalikda qo'llanib badiy asarning ijodiy tarixini o'rganishni maqsad qiladi. Bu metod adabiyotshunosga hayot materialining badiiy obrazga aylanish jarayoni, badiiy matnning sayqallanish yo'lini kuzatish imkonini beradi. Mazkur metod adabiyotshunosning biografik materiallar bilan birga o'rganilayotgan asar qoralamalari, uning turli nashr variantlari, tarixiy hujjatlar va hokazolarini chuqur tadqiq etishini, konkret faktlar asosida uning yaratilish tarixi va omillarini ochib berishini taqozo etadi. O'zbek adabiyotshunosligida ijodiy genetik metod asosida amalga oshirilgan jiddiy tadqiqotlardan biri sifatida Rahmon Qo'chqorning Abdulla Qahhor romanlari ijodiy tarixini yoritishga bag'ishlangan ilmiy ishini ko'rsatish mumkin. Sotsiologik tahlil metodi tadqiqotchini badiiy asar voqeligi bilan real voqelik munosabatlari, uning tarixan haqqoniylik darajasi, hayot haqiqati bilan badiiy haqiqat munosabati kabi masalalarni o'rganishga yo'naltiradi. Bu xil yondashuv asarning g'oyaviy, mafkuraviy tomonlarini tahlil qilarkan qahramonlarning xarakter xususiyatlari, asardagi konfliktlar tabiati, obrazlar tizimi va hokazo badiiy unsurlarning ijtimoiy ildizlarini ochib beradi. Hayot haqiqatining badiiy haqiqatga aylanish jarayoni, xarakter va prototip, tarixiy shaxs obrazi va real tarixiy shaxs munosabati kabi ijodiy jarayoni bilan bog'liq muammolarni o'rganishda ham sotsiologik yondashuv asos vazifasini o'taydi. Shubhasiz sotsiologik metod adabiyotshunoslikda muhim ahamiyatga molik. U adabiy asar bilan bog'liq ko'p masalalarni oydinlashtirishga yordam beradi. Biroq uni boshqalardan ustun qo'yish, adabiy asarning adabiy badiiy xususiyatlarini ijtimoiy omillar bilangina izohlashga intilish, xullas uni mutlaqlashtirish adabiyot uchun zararli oqibatlarga olib kelishi mumkinki, bunga yorqin misollarni sho'ro adabiyotshunosligidan istalgancha topish mumkin. Masalan, 20-30 yillar sho'ro adabiyotshunosligida vulgar sotsiologizm adabiyotda ijtimoiylik rolini, shunga mos ravishda sotsialistik metod mavqeini mutlaqlashtirish natijasi o'rab vujudga kelgan edi. Adabiy hodisalarni, adabiy ijod va adabiy asar xususiyatlarini, jamiyatning ijtimoiy iqtisodiy rivojlanish holati, ijodkorning sinfiy mansubligi bilan bevosita bog'lab qo'yish sotsialistik metodni jo'n tushunishga olib keladi. Natijada badiiy asarlar sotsiologik metodga tayanibgina tahlil qilingan, ijtimoiy ahamiyati va g'oyaviy jihatidangina baholangan tanqidiy maqolalar o'chdi. Keyinchalik shu ruhdagi maqolalar Fitrat, Qodiriy, Cho'lpon kabi iste'dodlarni qatag'on qilish uchun dastak bo'ldigina
emas, o'quvchi ommani ularning xalq dushmani asarlarini zararli deb tushunishga tayyorlashga ham xizmat qildi. Shura adabiyotshunosligi garchi vulgar sotsiologiya yondashuvini qaralasa-da, undan butkul foriq bo'la olmadi. Adabiyotga mafkura algoritmini ko'rsatish bilan muhimdir. To'g'ri mutaxassislar tavsiya etgan tahlil dastur sxemalari bir-biridan ozmi ko'pmi farqlanadi. Biroq asosiy bandlari hamisha umumiy ekani bois ular mohiyatan yaqin bo'lib qolaveradi. Misol tariqasida epik asarlarning adabiyotshunoslik tahlili dastur sxemasini keltiramiz. Birinchi, asar yozilgan davr va sharoit. Ikkinchi, asarning yozilish tarixi. Uchinchi, asarning intertekstual aloqalari. To'rtinchi, adabiy turga mansubligi janri. Beshinchi, asarning g'oyaviy tematik asosi. Oltinchi, kompozitsion qurilishi. Yettinchi, yetakchi pafos badiylik muddaosi, modusi. Sakkizinchi, asar badiiy konsepsiyasi. Albatta, mazkur bandlar g'oyat umumiy bir tarzda berildi, ular o'z ichida detallashtirilishi, ya'ni vazifalar konkretlashtirilishi zarur. Xulosa qilib aytganda, adabiy asar tahlilining muvaffaqiyati ko'p jihatdan maqsadni aniq belgilash, shu maqsadga erishishga yordam beradigan metodlarni tanlay bilish va tahlilni amalga oshirish tartibini to'g'ri belgilashga bog'liqdir. Shu shartlar asosida amalga oshirilgan tahlil asarlar tanqidi, uning tushunilishi va tushuntirilishi ilmiy jihatdan asosli bo'lishini ta'minlaydi.